Hazreti Ömer radıyallahu anhu aitarındar. Hasibu qabla an tuhasabu. Vazinu a'malakum qabla an tuzanu. O adamlar. Qiyamet günü hisab kitab qilinglaringizdan oldin o'zlaringiz hisob kitob qilib olinglar. Qiyomatda amallaringiz taroziga qo'yilishdan oldin o'zingizlar bir tekshirish uchun tortib olinglar. Kam chiqadimi, ortiq chiqadimi, bu yog'i nima bo'ladi? Hisob kitob bo'lib tursin o'zingizda. Ana shu ma'no, demak, nihoyatda zarur, lozim, lobut narsa hisoblanadi. Tojirlarni aytdik, hisob kitobini. Tojirlar bir kun savdo molini berib, xizmatchilarga savdoga qo'ysa, kechqurun hammasini hisob qiladi. Ahmad qancha olib ketdi, qancha qaytarib keldi, necha pul oldi, necha pul foyda tushdi. Toshmat nima qildi? Haftarga yana haftada kattaroq tekshirish bo'ladi. Oyning oxirida yana kattaroq, yilning oxiriga kelganda undan ham kattasi. Demak, mol, dunyoning molini hisobga qilganda oxiratning molini nimaga hisob qilinmaydi? Demak, banda avvalgi savdo shartnomasi bo'yicha aqlini ishlatib har kuni demak nafsini hisob kitobini qilib turish kerak. Hay nafs, bugun tijoratdan qancha foyda tushdi? Ya'niki farz, vojib, sunnat amallarni, amali solihlarni qilib qancha savob ishlading? Demak bu nafs savdosining tijoratining foydasi savob, fazilatlar bo'ladi. Yaxshi axloqlar bo'ladi. Zarari gunoh, isyon. Ana qarasin, zarar topgan bo'lsa darrov o'zini o'nasin. Zararini o'rnini to'lg'izishga harakat qilsin, qo'shimcha ibodat qilsin, kechalari uxlamasin, hisobini to'g'ri qilsin. Ana muhosaba mana shu tarzda bo'ladi. Undan keyin muaqaba maqomi bor. Muaqaba degani nafsni yo'l qo'ygan xatolari uchun jazolash. Nafsini kuzatib turibdi, u yoqda bog'lab qo'ygan u. Ha, murabatada bog'lab qo'ygan, shartnoma tuzilgan. Qarasa, nafs hakkalab ketibdi-da, shartnomadan chiqib, gunoh ishni qilib qo'yibdi. Endi gunoh ish qilgan bolasini odam tergab turib jazolaydi. Xodimini tergab turib jazolaydi. Xizmatchisini, savdogarini, tijoratchisini olib kelib jazolaydi. Zarar keltirsa to'latadi. Ha? Ma'naviy jihatdan bir nima bo'lsa, kaltaklaydi, qamab qo'yadi, boshqa qiladi. Demak, nafsini ham shuna qilish kerak. Hisob kitob qilsin. Zarar keltiribdimi? Demak, zarariga jazosini olsin. Ana ulamolarimiz, mashayixlarimiz aytadiki, mabodo nafs qorin shahvatiga ergashib, harom narsani yeb qo'ygan bo'lsa, uni och qoldirib jazolash kerak. Mabodo nafs ko'zni zinosiga yurib, haromga nazar solib, gunoh qilgan bo'lsa, ko'zini o'sha nazardan man qilib, qiynab jazolasin kerakki, ikkinchi qaramasin. Mana shunday qilib har bir gunoh uchun nafsini jazolab tursa, bir ikkidan keyin o'zi hadiksiraydan bo'lib qoladi. Yana jazoga yo'liqmaslik uchun gunohni qilmay qo'yaverish kerakligiga yurib qoladi. Ana undan keyin mujohada maqomi keladi. Mujohada degani bor imkoniyatni ishga solib harakat qilish. Jiddiy jihat deydi bizda. Bunda banda nafsini yo'l qo'ygan kamchiliklari uchun ana shu bor imkoniyatlarini ishga solib o'rnini to'lg'izishga harakat qiladi. Zirak turadi. O'sha harakatini joyiga qo'yishga, kamchilikni o'rnini to'lg'izib, yopib qo'yishga harakat qiladi. Endi ulug'larimizni shu mujohada bobida qilgan harakatlarini hozir biz aytadigan bo'lsak, o'zimiz kimligimizni o'ylashimiz ham uyatli bo'lib qoladi. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bir marta asr namozida jamoatdan kech qolganlari uchun 200 ming dirhamlik yerlarini sadaqa qilib yuborgan ekanlar.
nafslari nimanidir tortib jamoatga yetolmay qolibdi, bormagan emas, yetolmay qolgan. Jamoatga kech qolganligi uchun uni o'rnini to'lg'izishga 200 ming dirhamlik yerni sadaqa qilib yuboribdi. Biz o'zimiz o'ylab o'zimizni bahomizni qo'yib olaveramiz. U kishining o'g'illari Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu qachon bir sabab bilan jamoatdan kech qoladigan bo'lsalar, o'sha kuni kechasi uxlamasdan ibodat qilib chiqib, o'rnini to'lg'izardilar. Kechasi bilan uxlamasdan jamoatdan kech qolganligi uchun boshqa gap yo'q. Mana shu holatlarni demak biz juda yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Nihoyatda ehtiyotlik bilan harakat qilishimiz kerak. Ibrohim ibn Adhamni uyiga bir mehmon kelibdi. Shu mehmon rivoyat qilyapti. Ya'ni bu ulug' katta bir shayx dunyoga nomi ketgan ibodat bilan taqvo bilan mehmon endi niyati shu odamni har bir harakatidan o'rnak olish. Kirib uyida tursa, u odam yotishga tayyorgarlik ko'rayotgan ekan, Ibrohim ibn Adham. Bitta ridoga o'randi va yonboshi bilan yotdi, kechasi bilan qimir etmadi deydi. Umuman qimir etgan sharpa bilinmadi. Ertalab ozon aytiluvdi, turib namozga kirib ketyapti. Man deydi, o'zimni tutib turolmay, "O, tahorat qilmadingiz-ku?" dedim deydi. Ridoga boshingizni burkab olib, kechasiman uxlab chiqdingiz. Endi hozir tahorat qilmay namozga kirib ketyapsiz. Bu qanaqa gap desam, "Voy bola, men kechasiman jannat bilan do'zaxning orasida yurib chiqdim, uxlaymanmi o'zingda?" dedi. Ana nafsni tergash, mujohada qilish, o'sha nafsni joyiga qo'yib jilovlash, gunohga, yomonliklarga, birovga ozor yetkazishga, kishilarga zarar yetkazish, ibodatlardan qolish yoki boshqa taraflarda odamlarimiz, ulug'larimiz qay darajada bo'lishgan. Bularning hammasi siz bilan bizga ibrat o'rnak bo'lishi kerak. O'zimizni bir taroziga solib ko'rishimiz kerak. Nafsni pokligi, axloqni sayqali uchun murobata mukammal bo'lishi uchun 6-chi maqom muotaba maqomi bor. Itob degani koyish. Mo'min musulmon inson o'z nafsini doim koyib turishi kerak. Bir narsani qilmasa nimaga qilmading deb qo'yish kerak. Xatoga yo'l qo'ysa nimaga xatoga yo'l qo'yding deb qo'yish kerak. Kamroq amal qilsa nimaga ko'proq qilmading deb qo'yish kerak. Doimiy ravishda faqat yaxshilikka intilish kerak. Kecha ham aytib o'tdik, bugun kechagidan yaxshiroq musulmon bo'lish kerak. Ertaga bugungidan yaxshiroq bo'lish kerak. Agar men bir kun yashab yana avvalgi kunday holimda turaversam, meni taraqqiyotim yo'q. Kechagidan bugun men afzal musulmon bo'lishim kerak. Ertaga bugungidan yaxshi bo'lishim kerak. Agar shuni qila olmasa, men nafsimni koyishim kerak. Malomat qilishim kerak, so'kishim kerak. Mana shu holatlarni biz mana alhamdulillah dars qilib o'rganyapmiz. Sekin-sekin o'zimizga singdirib, men doim takrorlab aytayapman, bizni boshqalardan farqimiz gapni eshitib qo'yib shunaqa gap bor ekan deb ketaverish emas. Balki bu gapni eshitgandan keyin amal qilmay yurgan narsamiz gapni ichidan chiqsa, shunga amal qilishga mahkam yopishish kerak. Qudrati yetganicha, imkoni bo'lganicha sekin-sekin inshaalloh to'lg'azilib borilaveradi. Hammasi yuqori bir saviyaga chiqadi, hammasi yaxshi bo'ladi. Ana shunda yana takrorlab aytaman, nima uchun namoz o'qib turib falonchilar yolg'on gapiryapti degan savolni bizga bermaysizlar keyin.
Nima uchun ro'za tutib turib, odamlar bir-birini aldayapti, molini olib qochib ketyapti degan savol chiqmaydi. Chunki haligi gaplar bor-da. Biz hozir shularni qilmaganimiz uchun namoz o'qisak ham, ro'za tutsak ham, hajga borib kelsak ham noshariy ishlarni o'zimizga ilashtirib olyapmiz. Ruhiy tarbiyamiz oqsoq, qalb pokligi bilan shug'ullanganimiz yo'q, axloqimizni o'g'inash uchun ilmiy dars olganimiz yo'q. Inshaalloh bo'ladi bularni hammasi va yo'lga qo'yiladi va inshaalloh bularni samarasidan hammamiz yaxshi bir foydalangan bo'lamiz.